Akalar, mana shiferda udari keldi. Vosoy zavod mana. Islomchik 5 yil 10 yilgacha. Mana ikkinchi mashinamiz ham turibdi, akalar. Mana bu ham Vosoy zavod. Hozir bu bo'lgandan keyin bu ham tushiradi, akalar. Kelyapti, sotilyapti. Mana xaridorlar turibdi, akalar, o'chirdi. Xudo xohlasa, mana bu yoqqa tushdi, hozir ikkinchisi ham bu yoqqa tushadi, akalar. Vosoy zavod shiferi. Mana, akalar. Akalar, ko'ringlar, mana sifatiga gap yo'q. Behijolat. E, bo'linglar tez-tez, klient qarab bol. Aka, mana kачествosiga gap yo'qmi? Чёткий narsa mana.